Mana bundan oldin ham qo'ydik sigirni. Hasan aka, necha minutda sotildi o'sha aka? 20 minutda sotildi. Akalar, mana bundan oldingi videomizda akalar novvos bolali qo'ydik. 20 minutda sotildi. O'shandan hali ham mana telefon bo'lyapti. Telefon to'xtagan yo'q. Tozasidan so'raganlarga bitta tuqqan, ikkinchisiga. Bir yarim ham do'ring. 1,5 ga olovlar akalar o'lchab qo'ydik aka. Qo'yildi. Akalar, buni o'tgan chorshanbada, mana kecha chorshanba bo'lib o'tdi. O'tgan chorshanbada qo'yib qo'yilgan. Mana shunga o'xshagan toza buqaga qo'yib qo'yilgan. Mana shu stilda, masarangda buqaga qo'yib qo'yilgan. Hozir bir haftalik bo'lib o'tdi. Bu ko'payadigan narsa, yosh. Sut yana ham ko'payadi bu sog'liqlaversa. Tushab turing jonivorni. Akalar, molni yuvoshligi, sog'lomligi hamma yo'g'i joyida. Bu haligi tepag'ich, usag'ich bas akalar. Narxlari xudo xolasa chiroyli qilib bomba qilib beramiz. Xo'p, endi assalomu alaykum. Qo'shtepa savdo kanalimiz aziz obunachilari, akalar, ukalar va sigir bo'g'oz ishqibozlari. Akalar, sigirlarimizni yangi partiyasidan, bo'g'ozidan hamda keldi. Akalar, ko'ylachi bu sigirlarimiz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Kalelin qishlog'ida toza qonli bir bosh sigir, bir bosh bo'g'ozimiz keldi. Bu bo'g'ozimiz toza qonligidan ikkinchi qorindan xudo xolasa kelishtirib beramiz. Hasan aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xudo berdi, yaxshimisiz? Rahmat, Yunus aka, charchamasdan. Olib boring Abdullo aka onasining yoniga. Tort o'g'lim. Had jonivor. Xo'p, Xudo berdi. nechinchi qoringa bu Hasan aka? Ikkinchi bolasi Xudo berdi. Ikkinchi qoringa, hop. Ikkinchi qoringa. Bo'ylari 1.35. Bo'ylari o'lchandi? Ha, bo'ylari o'lchandi 1.35 ga plus. 1.35 ga olishaversin, ha? 1.35 terasida 1.35 ga olishaversin. Akalar, ikkinchi qoringa bo'ylari keladigan bo'lsa, bo'ylari 1.35. Ha, Abdullo. Yosh mol, oyoq qo'llari. To'xtab tur o'g'lim. Xo'p, akalar, bo'ylarni aytib o'tdik, bo'ylari 1.35 o'lchab qo'yganmiz. Unaqangi kichkina yo qo'shib olinib turgan yo'q. Xudo xolasa, necha litr sut beryapti? 8 litrga olishaversin, Xudo berdi. Xudo xolasa qari bo'lib qilsa oladi ko'prag'ini ham. Bizdan 8 litrga olishaversin shu molni. Nimasi? Xullas fermadan chiqqan mol, Xudo berdi bu. Aha. Olib kelayotganimizda xullas katta novvosi buqatalar bo'lib qolgan ekan, qo'ydik. 8 kun bo'ldi bugun. O'tgan chorshanba qo'yildi, adashmasam. O'tgan chorshanbada qo'yilib, ola qora rossiyskiy molga qo'yildi. Akalar, buni o'tgan chorshanbada, mana kecha chorshanba bo'lib o'tdi. O'tgan chorshanbada qo'yib qo'yilgan. Mana shunga o'xshagan toza buqaga qo'yib qo'yilgan. Mana shu stilda, masarangda buqaga qo'yib qo'yilgan. Hozir bir haftalik bo'lib o'tdi. Bolasi buqa, 8 litr sutga akalar. Bu tayda ham yo'q, o'ni qurib qaralgan yo'q. Ashna hisobiga sal o't g'arabi bo'lib qolgan. Suti yana kundan kunga qo'shilyapti akalar. Bu bolasini ham ko'rib qo'yinglar. Bolasi ham bir xilda tayda emi yurgan ekan. Biz endi sutini sinayapmiz, tortyapmiz, xudo xolasa. Ha. Bu ko'payadigan narsa, yosh. Sut yana ham ko'payadi bu sog'liqlaversa. Tushab turing jonivorni. Akalar, molni yuvoshligi, sog'lomligi hamma yo'g'i joyida. Bu haligi tepag'ich, usag'ich bas akalar. Narxlari xudo xolasa chiroyli qilib bomba qilib beramiz. Bomba qilib aytaman. Xo'p, endi akalar, bu nemis ketib olib beringlar jonivorni. Xo'p. Hasan aka, bu nechinchi qoringa bu? Ikkinchi qoringa Xudo berdi u bo'g'ozimiz. Xo'p, bu nemis parodasidan. Nemis paroda tozasidan so'raganlarga bitta tuqqan, ikkinchisiga. 1,5 ham do'ring. 1,5 ga olovlar akalar, o'lchab qo'ydik akalar, 1.50 da tepasida. 1,5 ga beraveramiz akalar. Shuni metr tashlab ham video qilib ham tashlaveradi. Ha, Xudo xolasa hijolat qilmaylik. Jonivor, mana bolasi bu qaratilgan jonivor. Bu nima deyapti akalar? To'ro yelinlari ham butma-butun. Xo'p, bundan oldingi bolasida akalar, mashmolimiz 30 litrgacha sut bergan ekan birinchi qorinda. Hozir endi xudo xolasa bunisida inshaalloh ortiqroq beradi. Birinchi bolasida 30 litr bergan ekan. Butunidan allaqangi bu fermada bu 1 oy bo'lib eti chataq. Bundan emas aka, toza qonligidan kim ishqibozlar bo'lsa, bo'g'ozligi Hasan aka necha oylik buni? 7 oydan o'tib oldi, Xudo berdi. 7 oylikka beraveramiz, ha? 7 oy to'lig'iga olishaversin. Akalar, 7 oylikka beramiz. Jongir aka, to'xtatib bitta tishini ochib bering mana shu molni. Boshligini qaranglar. Jonivor. 6 kurakmi? 6 kurak ekan jonivor. Bo'ldi.
Akalar, 6 kurak molimiz yeb ichishi, sog'lomligi hamma yo'g'i joyida. 4 kurak to'ldirib, 6-kurak chiqargan. Ikkinchi bolaligi aniq. Bunaqangi 3-chi bolasi bas. O'zi ko'rgan odam buni birinchi bolasimi deydi. O'zi yenilarni ko'ryapsiz. Jonivorlar ag'idan bag'idan bemalol. Toza, Xudo xolasa kerak emas degan akalarimiz bo'lsa. Nima deysiz? Tuqquncha lopillab jab boshqacha bo'lib ketadi yana ham bu gabaritli. Ha, tuqqungacha xudo xolasa bu mol sutga. Xo'p, Hasan aka, bu sigirni endi olib kelingchi Abdulla aka yoniga. Olib keling buqachasini. Buqachaniga e'tibor beringlar, buqachani akalar. Kallasi topponi bor edan jonivor. Xo'p, buni sigirni necha pul qilib beramiz Hasan aka? Bomba qilib aytaveraman. Ha. 29 million kami bor, xudo berdi. Akalar, nima bo'ldi? Akalar 29 million so'm kami bor aka. Mana bundan oldin ham qo'ydik sigirni. Hasan aka, necha minutda sotildi o'sha aka? 20 minutda sotildi. Akalar, mana bundan oldingi videomizda akalar novvos bolali qo'ydik, 20 minutda sotildi. O'shandan hali ham mana telefon bo'lyapti. Telefon to'xtagan yo'q. Iloji boricha biz arzon sotishga harakat qilyapmiz akalar. Arzon olib, arzon sotishga. Maqsad hali shu dehqonni kuydirmaslik. Olib, masalan, bo'g'ozini narxi xudo xolasa. Ha, bo'g'ozini mana shu lopillab turgan bo'lsa 29 million so'm narx aytmaydi. Fermadan, toza fermadan yurganliklariga videolarigacha olib qo'yganmiz. Qo'yib qo'ygan videomizni ham olib qo'yganmiz. Oladigan odam bo'lsa, Telegramdan tashab beramiz, a? Tashab beraveramiz. Xudo xolasa hijolat qilmaydigan mol. Kelajagi bor xudlar. Ikkovini ham kelajagi zo'r mollar. Kelajagi zo'r. Yillari butma-butun. Buni ham sog' beramiz, xo'p. Endi ana nemis parodagi endi nima deymiz endi narxini Hasan aka? Parodagi ham bomba qilib aytib beramiz. Narxini chiroyli qilib olgan odam ham aka qarab turing. Bizdan olib turib, tug'dirib turib, masalan, sotaman desa ham plyusi bo'lishi kerak bizga aka. Bo'ladigan qilib aytamiz, xudo xolasa. Nech pul deymiz aka? 38 berish so'rasini xudo berdi, kami bor. Ya 37 do'raylik aka. O'shani to'g'ri. Ha, 37 deng. 37 million so'm. Akalar, bu kanal o'zimizniki, video o'zimizniki, mol ham o'zimizniki aka. O'zimiz naqd arzon qilib qo'yapmiz aka. 37 million so'm. 37 million so'm. Qayerda bor bu narsani akalar? Buni mol qayerda bor masalan, bu narsaga? 37 million so'm 7 oylik bo'g'oz akalar. Bo'yi 150. Ha, bo'yi 150 dan kam kelsa aytaverasizlar. 150 ni tepasida keldi. O'lchab qo'ydik. Mol yuvoshligi, yeb ichishi hamma yo'g'i joyida. Dastlabkilarini qanaqa qilamiz? Dastlabkasi vodiy bo'ylab bor. Toshkentgacha ham qilib beraveramiz. Xudo berdi, kelishsa bo'ldi. Dastlabkasi akalar xotirjam telefon qilaverasizlar. Vodiy bo'ylab Andijon, Namangan, Farg'ona, Toshkentgacha olib bortirib beramiz o'zimizning hisobimizdan, a? O'zimizning hisobdan, xudo xolasa. Hamma yo'q bonus. Hamma yo'q bonus. Sigirni ishini ko'rmadingda? Men aka baylatib ko'rsatib beraman. Bitta bayling ko'rsatib beraylik ishlarni. Jonivorni. Olib keling bolasini o'g'lim. Akalar videoni to'liq ko'rsatyapmiz. Shtobi hali uzib metib nima qilmayapmiz. Borini ko'rsatyapmiz jonivorni. Mana shu bolasini ham to'shab turing o'g'lim. Bolasini ham bitta olib beraylik. Bolasiga ham e'tibor beringlar. Achini ochdingizmi? Mana jonivor. 6 kurak, mana oxirisida esa yo'q hali mana kichkina turibdi qani. Mana kichkina turibdi. Ikkinchi bolaligi ham aniq. Ikkovi ham masalan, ikkinchisi bolasligini haligi biz o'zimiz yonimizdan aytib turganimiz egasi ikkita tug'di mana shu ikkinchi bolasi degani uchun. Xudo xolasa uchinchisiga bo'g'oz endi. Xudo xolasa. O'tgan chorshanba qo'yib qo'yganlar, bir haftadan to'lib o'tyapti. Qo'yib qo'ygan novvosimiz qana novvosligigacha bor. Ashunga o'xshagan, unga o'xshagan katta novvos. Asa talab bo'lganda qo'yib qo'yildi. Xo'p, buni endi bir chiroyli qilib Hasan aka ashika baylab sog'ib beramiz aka endi. Ashnar tomonga baylang. Aka baylayveraman keyinroq. Abdulla aka olib boring o'g'lim. Ashika olib boring. Bitta yengil sog'ib beraylik. Yelinlarni bitta ko'rishsin jonivor. Bu aka bunga e'tibor beringlar bunga. Ishqibozlar bormi? Turishni qarang jonivor. O'zini maqtaydi borib. O'zini maqtaydi. Joningiz sog' bo'lgur. Tek qo'yib yuboringchi jonivorni. Jiydir o'ling. Tek qo'yib mazza qiladi. Buni qarang. Ishqibozlar bormi? Akalar 37 million so'm kami bor. Aka molimiz yoqib turgan bo'lsa, videoga like bosib, videoni padlisa qilinglar. Jonivor. Bo'ldi, Jahongir aka, buni olib borib olib keling o'g'ilga aka. Buni sigirni chiroyli qilib sog'ib ko'rsatamiz. Joningiz sog' bo'lgur. Xudo berdi. Olib boring bo'lmasa buni ham bitta sog'ib ko'rsataylik. Jonivor. Joningiz sog' bo'lgur. Yur endi. Jonivor, akalar sog'ishni boshladi. Molni yuvoshligi, sog'lomligi hamma yo'g'i joyida akalar. Mana shu o'ta yuvosh.
sog'ib yuboraveramiz sanaga qancha bersa. Birov ushlab berib, qashib turib, bunaqangi holat yo'q. Xotirjam bemalol o'tirib, stojalar qo'yib sog'ilaveradi. Shuncha. Mana yelinlarni ko'ring, yumshoq. Qalam. Bolasi ham bo'ladigan. To'g'ri so'zkasi ham yumshoq Hasan aka. O'ta yumshoq, turuvi ham bir xilda. Jonivor e'tibor berasizlarmi akalar? Bu nima qilyapsan demaydi jonivor. Hali bu tug'ilgandan beri emib yuraveribdi-da, shuna hisobiga ichi yelinlari tortilib qolgan xolos. Bu sut beradi bu. Beradi, xudo xolasa bu. Kundan kuniga qo'shilyapti. Olinganiga qancha bo'ldi Hasan aka? Bugun 8 kun bo'ldi. Bugun 8 kun bo'ldi. O'tgan chorshanba oluvdi-yu, o'shanda qo'yiladi, to'g'rimi? Akalar ochig'ini aytilyapti bu. Mana egasi ko'rib turgan bo'lsa ham fermadan olingan ekan. Ha, puligacha ko'rilak bo'lsa olsin egasi. Qimmat qo'ygan bo'lsa, masalan, egasi ko'rib turgan bo'lsa, bemalol yozib qo'yishi mumkin kommentariyaga. Insof sari olib kelib, yuvoshligini, sog'lomligini ko'rib olib turib, sotyapti. Maqsad tirikchilik, ozgina qolsa sotamiz. Xudo xolasa shu 8 litr beryapti. Xijolat qilmaydi 8 litrni. Xoling tagiga qo'yib yuboring bolasini, xoling sog'ing. Ixtiyor o'zingizda, molni yeb ichishga hamma yo'lga javob beramiz. Suti ham qo'yiq zo'r buni. Qarang akalar. Yuvosh mol katta bor. Bu narsani akalar. Mana bor akalar. Mollarni sog'layapti. Ovozini eshitdingmi? Teshilar yetib olinglar. Qalampir yelin deydimi, nima deydi? Ha, qalampir. Yosh qizchalar ham sog'averadi. Yosh bolalardan bemalol borib sog'averadi. Bo'ldi, Hasan aka oling faqat bolasiga qolsin. Bolasiga qolaversin ham. Jonivor. Mana suti. Ko'piylik. Xo'p, mashoz nechta litr chiqadi? 6 litr chiqar. 6 litr chiqadi, ha? Mana 6 6 litr. Akalar xudo xolasa indamay 7-8 litr beradi. Molni yuvoshligi, sog'lomligi hamma yo'g'i joyida. Bunaqangi qiltim-piltim, tepib-metib, usim-metib bunaqangisi yo'q. Qolgan ma'lumotni telefonda chiroyli qilib akalar cho'tchi qilib beramiz.